Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videomizda biz sizlar bilan ko'pchilik so'ragan valyuta ayirboshlash haqida gaplashib o'tamiz. Demak, videoni boshlashdan oldin YouTube kanalimizdagi oxirgi videomizdagi konkursimiz g'olibini aniqlashimiz kerak edi. Lekin oxirgi videoda bizani 200 rubllik konkursimiz bor, buni shartlarini aytib o'tganmiz va faqat shu videodagi saytda video obzor qilganimizda bizda 200 rubl konkurs bo'ladi. Bu oddiy konkursimiz g'olibini bunda aniqladik, o'shaning uchun keyingi videodan biz yana konkurslarimiz g'olibini aniqlab ketamiz. Xuddi mana shu saytda yana video obzor qilib chiqarganimizda yana 200 rubllik konkurs o'tkazamiz. Demak, sizlar tayyor bo'lsangiz, biz videoni boshlaymiz. Mana bizlarni bugungi video obzorimizda ko'rib turganingizdek ProChange Telegram boti, ya'ni bu bot orqali biz valyuta ayirboshlasak bo'ladi. So'mni rubl, rubl so'm yoki dollar yoki har xil kriptovalyutalarga o'tkazsak bo'ladi. Demak, botga kirganimizdan keyin pastdan zapustit tugmasini ustiga bir marta bosamiz va bizga xuddi shunday qoin ochiladi. Ko'rib turganingizdek bot oddiy, sodda qilib ishlab qo'yilgan. Bu yerda 5 ta bo'lim bor. Admin bo'limi orqali sizlar adminliklar bilan tanishib chiqsangizlar bo'ladi. Ko'rib turganingizdek Uzcard, Humo, Pay, rubl, USD, bu yerda USDT, BEP20, Bo, Yumani, Visa, Ton, Notcoin va Web mani internet hamyon va kriptovalyutaning hamyonlari bor. Xuddi shunaqa yo'llar orqali sizlar o'zingizga ma'qul kelgan kriptovalyuta yoki valyutalarni sotib olsangizlar bo'ladi. Misol uchun sizlarda so'm bor, agar pay rublga o'zgartirmoqchi bo'lsangizlar, bu yerdan Uzcard ustiga bir marta bossasizlar va bu yerdan o'zingizga kerakli, ya'ni qabul qilmoqchi bo'lgan valyutalarni tanlab o'tishingiz kerak. Xolasizlar Notcoin yoki Ton yoki mana Payr bor. Mana eng pastda Webmoney ham bor. Misol uchun pay rubl kerak bo'lsa, pay rubl ustiga bir marta bossasizlar va xuddi shunaqa oyna ochiladi. Bu yoqqa o'zingizni Uzcard hamyoningizni kiritdingiz. Misol uchun bizga yozib chiqamiz, xohlagan bitta raqamimizni yozib ko'ramiz, agar bo'lsa bizga galochka chiqarib beradi. Hozir ko'rib jo'natamiz. Mana ko'rib turganingizdek print degan yozuv chiqardi. Endi bu yoqqa payr hamyoningizni yozdiyotdi, bu yoqqa ham biz любой bitta payr hamyonni yozib ko'ramiz. Agar qabul qilsa, mana bizga ko'rib turganingizdek uspeshna degan yozuv chiqardi va bu yerda so'rayapti. Uzcarddan pul berasam yoki rublda o'zing hisoblab berasanmi deyapti. Misol uchun bizda 150 ming bo'lsa, Uzcard ustiga bir marta bosamiz va bu yerda o'zi minimalka va maksimalkalarini chiqarib qo'ygan. Minimalni 25 mingdan boshlab biz bu saytdan, ya'ni bu Telegram botdan rubl sotib olsangiz bo'ladi. 150 ming yozsak bizga qancha rubl bo'lishini ham ko'rsatib qo'ygan bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek 150 ming so'm bizda 1000 rublga teng bo'lar ekan. Xuddi shu tariqa keyin sizlar peritsika aplata tugmasini bosib bo'la bergan kartaga pullarni o'tkazasizlar va to'ladim yoki aplatil tugmasini ustiga bir marta bosib yuborasizlar. Keyin uzoq yarim soat ichida bu bot tekshirib sizlarni payr hamyoningizga rublilarni tashib beradi. Xuddi shu tariqa sizlar bu saytdan admin qilsangizlar bo'ladi. Aytib o'tgandek xohlagan valyutani tanlasangizlar bo'ladi. Bu yerda agar misol uchun Notcoiningizlar bo'lsa, Notcoin ustiga bir marta bosib sizlar bu yerdan Uzcard tugmasini bosib xuddi shu tariqa sizlar o'zingizlarni Notcoin hamyoningizlar va Uzcard hamyoningizlarni kirgizib admin qilsangizlar bo'ladi. Bu bot aldab ketmaydi, 100% pullarni to'lab beradi. Yana bir marta start tugmasini bosib o'ramiz. Hozir bu yerdan Uzcard hamyonini so'rayapti. Ko'rib turganingizdek bir marta hozir Uzcard hamyonini biz tashlab yuborishimiz kerak. Bu yerdan boy yozgan Uzcard hamyonimizni jo'natamiz va xuddi shunaqa yozuv chiqadi. Bu yerda keyin pastdagi bo'limlarni ko'rishingiz mumkin. Kurs rezervi bo'limi orqali bu saytda rezervlar bilan tanishib chiqsangizlar bo'ladi. Ya'ni bu yerda hozirda aktual kurslarni qo'yib qo'ygan. Основной курсы продажи, ya'ni основной курсы покупки, ya'ni sotib olish kursi bo'ldi va sotish kursini ko'rib borishingiz mumkin. Pokazat rezerv tugmasini bosib, bu saytda rezervini ko'rib borsangizlar bo'ladi. Endi kabinet bo'limi orqali o'zingizlarning kabinetingizni ko'rib borishingiz mumkin. Xolasizlar bu yerdan sразу rekvizitlarni saqlab tiqib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Kontakti bo'limi orqali bu saytda adminlar bilan bog'lansangizlar bo'ladi. Mana bu transaksiya 18 mingtadan oshiq uje transaksiya amalga oshirgan bu bot va ko'rishingiz mumkin 8800 tadan ko'proq odam bu botdan foydalanib keladi. Endi xolasizlar referali bo'limi ham bor. Bu bo'lim orqali saytga do'stingizni chaqirib yana cashbacklar olsangizlar bo'ladi. Bot ishonchli, 100% pullarni to'lab beradi. Bemalol kirib sizlar ham admin qilishingiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek bugungi videoyimiz shulardan iborat edi. Agar kimga bu Telegram bot qiziq bo'lsa, bot silkasi opisaniyada va zakreplyonniy kommentariyada bo'ladi. O'tib sizlar ham bemalol pul ishlashingiz mumkin. Demak, videoni boshida aytib o'tganimdek, bu videoda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun sizlar YouTube kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingiz kerak va kommentariya yozishingiz kerak. Demak, hammaga omad. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.